Eng qimmatga sotgan boting sir bo'lmasa qancha? 2024-yil sotuvdim. Ohang botdi, $120,000 sotganman. Nechta aktivniy boting bor hozir senda? Hozirda 53 ta. Eng katta summa bir kunda ishlab topgan. Sir bo'lmasa. Sir joyi yo'q. $30,000 topganman. Hazlakan summa emas. Birinchi botingni o'zing o'ylab topganmisan? Yo'q, birinchi botimni sotib olganman. 100 yevrodan. Birinchi boting pul olib kelgan momentni esla olasanmi? Pul olib kelmagan, buyum olib kelgan. Televizor yutib olganman konkursda, bitta televizor. RTLda Telegram botida konkurs ketdi, o'shanda eng ko'p odam taklif qilganga birinchi o'rinda edi. Men botlarim orqali taklif qilganman, eng ko'p obunachi o'shanga menga televizor bergan 40 talik. Nima muhimroq, ideyami yoki uni realizatsiyasi? Ideya muhimroq. Ideya muhim. O'rtacha oyiga necha pul ishlatasan? Hisoblamayman. Masalan, qayerda rasxod qilyapman, bu qilyapman deb. Agar Telegram bo'lmaganda nima bilan shug'ullangan bo'larding? Telegram bo'lmaganda men sartarosh bo'lardim. O'xshamagan botlar bo'lganmi? Bo'lgan bir qancha. Bo'lgan. Qaysi bot eng ko'p pribul olib kelgan? Eng katta pribul ko'pchilik biladi, o'zi eng ko'p obunachi olib kelganim Ohang bot.